Dastuxoru yangilik qilishdan to'xtamaydi. Shirinlik yaxshi ko'radigan akalarim, opalarim, bolajonlar, qayerdasizlar? Sizlar uchun juda ham zo'r shirinliklarimizni olib kelib qo'yganmiz. Undan oldin bitta yurakchani qizartirib qo'ying. Men bittama-bitta shirinliklarimizni ko'rsataman sizlarga. Mana bu kinderlarni qarang. Faqat kinolarda ko'rgan bo'lsanglar kerak bunaqa kinderlarni. Kattaligini qarang. Qo'lim bilan solishtirganda juda ham katta. Va undan tashqari M&M'slarimiz ajoyib idishliklari yetib kelgan. Ko'rishingiz mumkin mana akam. Ajoyib, a? Kelib bolajonlarimizga olib bersangiz juda ham xursand bo'lgan bo'lardi. Va mana bunday temir idishdagi konfetlarimiz qarang akam. Buni kinoda ko'rgansiz adashmasam. Agar topsak kinoni shu joyini ulab qo'yib yuboramiz. Va Germaniya mahsuloti mana juda ham ajoyib bo'lgan konfetlarimiz ko'rishingiz mumkin akam. Cavendish Herway. Bu safar har galgandan dandan. Firmasiga mansub Mix Fruit. Juda ham ajoyib konfet. Buni bitta shimasiz maza qilib yotasiz akam. Chaqchiqarin yangilik qilishdan to'xtamaydi. Sizlarni hammanglarni Chaqchiqarinda kutamiz.